kırgızı mıydı, advokatlı uçurttur kro mıydı? Hazıram hocayın gvardiyası eskidili. Mahallardan kalyan bilmiyim, süt yapı oğattı, bizden yakınlaştırış mıydı? Sütte imaratıge kırgızış mıydı? Ayıp cinayet üstü üşülenme gel, işten çakır valışken, manki. Taqdirim meni qo'limda. Men xohlaganimni qilaman. Men belgilayman taqdiringni dedi. Men aytdim, siz xudomasiz, kudisam xudoman dedi. Men bu yerga stolga 1 million 700 mingni qo'yib qo'yasan, keyin gaplashaman sen bilan. Это для начала dedi rus tilida. Agar aytgan narsalarimga qo'l qo'yib bermasanglar, butun oilangni, o'qishda o'qiyotgan bolalaringni samolyotga solib, shuna qilib olib keladilar. U bolidan qo'rqmaysizlarmisam? Ko'p gapirmagin deb aytishdi menga. Turmushga chiqmagan jiyanim bor, uni olib kelib o'tkazib qo'yishdi. U qizcha oldimda 2 kun o'tirdi, ovqatsiz, suvsiz, bitta kabinetga olib kirib qo'yib 5 kun olib o'tirishdi. O'sha 22 avgustdan boshlandi. Birdan xonani sovutib yuborish. Endi men u qay darajada sovutilgan bilmayman. Barmoqlarimgacha, idishlargacha muzlab qolgandan keyin uni ustiga men bir necha bor operatsiya qilinganman. Operatsiya qilinganimda ishonishmadi. Qayta-qayta o'zligini doktorlardan tekshirishdi. Bular hammasi maynavoschilik tartibida o'tkazildi. Keyin meni 8-B kameraga o'tkazishdi. U yerda bir 3 haftacha ushlashgandan keyin sovuvda 15-B kameraga o'tkazishdi. Ana u yerda keyin duxovkadek qizdira boshlashdi kamera. Suxa frutga o'xshab turib, qarib ketadi odam. Qo'li kuyib ketadi. Xonaning ichida hech kim kirib qo'l tegizmaydi. 3 oy bir o'zim o'tirdim oxiri. O'sha 22 avgustdan boshlab, Qurbon hayitdan boshlab, toki 19 noyabrgacha, agar to'g'ri eslab qolgan bo'lsam, chislo 19 noyabrgacha bir o'zim o'tirdim. Kameralar almashtirib turishdi, pisillatib gazam berib ko'rishdi. Xonada kitob o'qib o'tirib pisset yoki yarim kecha soat 3larmi gaz kira boshlaydi. Qo'lansa hidlar, men endi ximik emasman, ularni naqalarini eta olmayman formulalarini. Taqillatib tur, iltimos qilmanglar desam, onasining oq sutidan ont ichib hech narsa yo'q. Meni o'zimdan o'zimga aqliy holatimga gumon sirashga olib borishdi. Shunga tayyorlashdi. Endi yoshim 50 ga boryapti. Uyat bo'lsa ham aytaman. Klimaksiz deb ko'rishdi. Biriktas kirib onam bilan oq sut bilan ont ichaman, hech narsa bo'layotgani yo'q, sizga tuyulyapti deb aytishdi. Suvga ham, ovqatga ham narsalar qo'shib berishdi. Oxir-oqibat o'zi 2 haftada bir azgintakin oiladan narsa keladi. O'ta quyosh ko'rmaysiz, soatni ko'rmaysiz, hech narsani bilmaysiz. Hamma narsadan mafhum ushlanadi. Ular yozib bergan narsaga men qo'l qo'yishi, o'zim bilmasdan nima yozilgan o'tdi, nima deyilgan biz haqimizda. Faqat qo'l qo'yishim kerak. Qo'l qo'ysan, qush qo'l qo'yasan. Boshida bardosh bersa bo'ladi. Dam berib hunarlar ko'rsatishdi. Bir yoqqa bir o'chirib, o'sha nima yoki manipulyatsiya bo'lsa, oxirgi oy men tirik qolaman deb o'ylamadim. Oxirgi 3 kun men tirik qolmayman deb o'yladim. Oxirgi 3 kun o'tdan chiqib ketishimni oldi. Timmi pulivizatorda bir sariq modda sochishdi. Poldan ham shundoqni buchi sochadi-yu paxtani ustida. Xuddi shunaqa asorat deydi. Kameraning ichiga bilmayman ekrani bormi, nima yoqishadi uni. Men texnolog emas, men tushunmayman. Hamma narsa kameraning ichida bo'lgan. Bez svidetel, guvohsiz. Taqillatib agar iltimos qilsam, birorta o'sha yerdagi starshisi kelsa, mayna boshchilikda hech narsa yo'q, hech narsa yo'q. Tibe tak kazhetsya. Masha terminni ushlab olishgan. Men kitoblarni boshimga qo'ydim, ovqat yeydigan alyumin tog'arachalarni boshimga qo'ydim, chunki boshimda ariol qitir levi polushariyaga chap tomonimga tok ura boshlashdi. Bu narsalar timmiy qila boshlandi. Tokkan davoldan keladi. Men bilmayman qanaqa qilib urishgan. Narastayani deydi-yu,
zvuklar, valnalar, quloqni yirtadigan zvuklar juda ham past, endi desibel deydimi, nima deydi ular. Nervni sistemani g'ashiga keladigan narsalar qilishadi. Kechqurun yarim kechasi shu narsa bilan uyg'otishadi, og'riq bilan. Xuddi suyaksin sinvatganga o'xshaydi, sinmaydi lekin. O'tda ko'karib anaqa chiqqandan keyin ertalab o'zingga yozdir, o'zim urib oldim, o'zim qildim degan narsalar. Rasmga olib anaqa tayyorlab qo'yishadi, o'zi qildi deb turib. Hech kim menga qo'l tegdi. Bu hamma narsa texnika bilan qilindi. Xohlasa sovurdi, xohlasa isirdi, xohlasa havo bo'lmasdi. Ovqatlarimga narsa qo'y, oiladan kelgan maylida bitta nokmi, ikkita olmami, u shpritslangan bo'lardi, qorayib qolardi. Gigiyena zubnoy pastami, sovunmi, ayollarning narsasimi, suv uzatishadimi, ovqat uzatishadimi, tabletkalarimi, dorilarimni uzatishadimi? O'zligi pirchatka kiyib turib, hammasiga surib berishdi. U farqi yo'q, даже ko'zoynagimga ham surishdi, yuzimni kremaga ham shpritslangan. Prokulka etsa, men havo ola olmasdim. Havo beringlar deb yig'lardim. Bor. Kislorod bor, qanaqadir darajada bor, chunki rasman oyog'imda chiqib keldimi, demak, meni ularni nobud qilish niyati bo'lmagan. Meni qanaqadir atlaniyaga tayyorlashgan. Men hali ham tushunib yetganim yo'q, meni nimaga olib kirib ketishganini. Gunohim nimaligini hali ham tushunganim yo'qman. Hech kim yetkazib bera olmayapti. Agar men so'rasam, so'rama deyshti. Aybim nima deysiz desam? Yuldoshev chegarada ushlanishi sahnalashtirish emas. Jinoyat protsessual qonuni va tezkor qidiruv faoliyati to'g'risidagi qonun normalari doirasidagi protsessual chora. Yuldoshova Bosh prokuratura binosida 5 kun mobaynida so'roq qilinganligi to'g'risidagi vaji asossiz. Yuldoshova yoki uning himoyachisi tomonidan undan ishini yopish evaziga pul yoki boshqa qimmatliklar talab qilingani haqidagi biror bir davlat organiga murojaat qilinmagan. Hozirda nima sababdan bu kabi iddaolar ilgari surilayotganligi noma'lum. Bu kabi bo'xton gaplarni tarqatish uchun qonunda tegishli javobgarlik ko'zda tutilgan. Tergovda, qamoqda saqlanishi, sud muhokamasi va hukm chiqqandan keyin ham Yo'ldoshova unga nisbatan DXX hibsxonasida qiynoqqa solinganligi haqida biror bir davlat organiga shikoyat qilmagan. Tergov va sud davomida himoya huquqi bilan ta'minlanmaganligi yoki undan voz kechishga majburlanganligi bo'yicha Yo'ldoshov va uning advokatlari tomonidan biron bir shikoyatlar bo'lmagan. Haqiqatan ham DXXning o'sha Yunusobod tumanida joylashgan tergov izolyatorida mana shunday maxsus bir kishilik kameralar bor. Odinochka deb aytiladi mahbuslarni tilida. U yerga asosan jismoniy tazyiqlardan o'tgan yoki jismoniy tazyiq qo'llash xavfliroq bo'lgan mahbuslarni o'sha yerga olib chiqishadi. Bu yerda go'yoki bir o'zi yashagandek bo'lib yuraveradi, lekin uxlagan payti, o'sha yerda saqlanayotgan payti kameraga ventilyatsion trubalar orqali har xil issiq, sovuq havo jo'natiladi, kimyoviy gazlar jo'natiladi. Bu mahbusni ruhan sindirish uchun qilinadi. O'sha tergovchi ertaga nima deb yozib berdisa, nimaga qo'l qo'ydisa, shunga tayyor holatga kelib qoladi. Shunday gazlar jo'natiladiki, mahbusni umuman ruhan tushirib qo'yadi. Hamma narsaga bir pessimistik ruhda,
haqqlar uchun kurashamaydigan holga kelib qoladi. Yo paytida bunday gazlar, bunday kimyoviy ta'sirlar orqasida orqasidan mahbus o'zini haqqlari uchun kurashmaydigan bo'lib qoladi va bir xillari xuddi bir aqli zaif odam ko'rinishiga kelib qoladi. Mana shu usullar haqiqatdan foydalaniladi. Pollarga oltin gugurt, keyin azot moddalari oppoq bo'ladi, oltin gugurt sariq bo'ladi, sep qo'yiladi. Masalan, o'sha menga mahbuslar gapirib bergan, o'sha adinochka kamerada bo'lib chiqqanlar, oltin gugurt hidlagandan keyin yoki azot hidlab, azot sepilgan xonada o'tirib turib, ertasi kuni prokulkaga ochiq havoga olib chiqilsa, havodan nafas olsa xuddi o'sha havo yo'llarini pichoq bilan tilgandek, kesgandek bir og'riq beradi. Ya'ni qiyin bo'ladi, yana o'sha yerga qaytgisi kelaveradigan holatga keladi.